Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda endilikda 70% ga oshdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat, O'zbekistonda Nexia 3 ishlab chiqarishning hajmi 70% ga oshdi. Statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra, 2022 yilda O'zbekistonda 22245 dona Nexia 3 avtomobili ishlab chiqarilgan. Bu ko'rsatkich 2021 yil bilan solishtirganda 70.7% ga oshgan. Shuningdek, 2022 yilning dekabr oyida mamlakatda 1392 dona Nexia 3 avtomashinasi ishlab chiqarilgan deyiladi ma'lumotda.